Bu şartta tuzli eritmeli spreyle tayyorlash. 5000 so'mga aptekadan oddiygina natriy xlor olasiz. Bitta sizga spreyli dush idish kerak bo'ladi. Va bitta shpris. Shpris bilan natriy xlorni olib, flakonni ichiga solasiz. Bubble bilan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Agar buni olishga ham sharoit bo'lmasa, uyda 1 choy qoshiq tuzni 1 litr qaynatib eritilgan suvga qo'shib, yaxshilab aralashtirib, hosil bo'lgan eritmani flakonga solib, bemalol foydalanishingiz mumkin.